assalomu alaykum aziz o'quvchilar bugun sizlar bilan iteratorni ko'rib o'tamiz iterator bu listlarda ro'yxatlarda tartiblashni osonroq yo'l ya'ni o'sish tartibida kamayish tartibida emas ya'ni ro'yxatlar yozilgani bo'yicha va unga teskari va einchi elementdan boshlab einchi elementgacha qilib tayyor interfeyslari bor xo'p buni misol davomida ko'radigan bo'lsak array list string statis deb qabul qilamiz array list va bu yerga ham string yozamiz va statisga qo'shadigan bo'lsak e orqali qo'shamiz listga portugal qabul qilaylik yana qo'shamiz german maniyani qo'shamiz va yana qo'shadigan bo'lsak italiyani ham qo'shdik mana va yana qo'shamiz fransiyani ham qo'shib oldik endi interfeysdan foydalanish uchun list iteratordan foydalanamiz ya'ni tipini kiritamiz string biror bir o'zgartirish kiritamiz aka deb qabul qilsak ham bo'laveradi va status list iterator deb qabul qilamiz Xo'p, endi while siklidan foydalanib ekranga chiqaradigan bo'lsak ya'ni aka deymiz has next bo'lganda bo'lgandasytem olie aka next ni bosamiz va shift f ni bosganimizda yani hamma elementlar ya'ni 4 ta elementi bor edi o'sha 4 ta elementni chiqarib berdi agarda bu yerga yozadigan bo'lsak mana 3 deylik nimani chiqara ekan va shift oni bosganimizda undan katta elementlar ya'ni fransiyani chiqardi 1 deylik ya'ni yozilgan ketma ketlik bo'yicha ikkinchi elementdan bu buyog'ini qaytarib Endi akani o'zgaruvchisi ni o'zgartirmoqchi bo'lsak set orqali mana nimaga o'zgartiramiz spanga o'zgartiramiz va endi teskari tartibda chiqarish ham mumkin vie aka vanuta har ya'ni teskari tartibda qaytar xuddi o'shanaqangi tartibda yoziladi mana va yana aka va shift oni bossak ya'ni teskari tartibda mana chiqarib berdi ho'p bu yerda indeksni olib turaylik mana kerak mas va shift boa Portugal, Germany, portugalma endi fransiyani o'rniga nima chiqadi Spain chiqadi oxirgi elementni oldik va yana germaniya germaniya italiya bilan italiya portugaliya bilan portugaliya ya'ni o'rin almashtirib chiqarib berdi deb tasavvur qilsak bo'ladi Xo'p, bu yerda mana biz hozir foydalanganimiz has nextdan foydalandik has foydalandik va next ham bor mana ham bor bundan ham foydalandik next index, indeksidan foydalansak bo'ladi ya'ni o'sha indeksdan keyingilarni indeksgacha bo'lganni va indeks bo'yicha o'chirish va nima qilish update qilish ya'ni uni yangilash e'tiboringiz uchun rahmat darsimiz shu bilan tugadi